ota-onalar nega qizlarni chet elga yuborishga qo'rqishadi? Kamida 6 oy ishlab berish kerak degan talab qo'yadi. Koreyaga kelib, ta'lim tizimida eng katta nima farqni his qildingiz? Bitta fanga boshqa o'quvchilar bilan kirsangiz, ikkinchi fanga boshqa o'quvchilar bilan kirasiz. Ba'zi qizlar chet elga kelib o'zgarib ketadi. Bu ko'proq muhit ta'sirimi yoki tarbiya natijasimi deb o'ylaysiz? Hamma yo'lingizda tarqatib yurishadi. Bizaga qo'shildi. Odam miyasida filtr bo'lishi kerak. Nimani qabul qilishni, nimani qilmasligini bilish kerak. O'qituvchi bilan o'quvchini munosabati qanday ekan Koreyada? Salgina noto'g'ri gapirib qo'ysangiz o'sha o'qituvchiga qiynashni boshlaydi. O'z sohangizda davom etasizmi? Balkim san'atga o'tib ketib qolish mumkin. Rasm chizish yoqadi chunki yoshligimdan rassomchilik, dizayn, moda shu ham yoqadi. O'zingizni yana 5 yildan keyin qanaqa tasavvur qilasiz? Faqat O'zbekistonda qolib ketishni xohlayman. Kelmoqchi bo'lgan insonlarga qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? Ingliz tili bilan yashash juda qiyin. Assalomu alaykum. Bu Hayolekt podkasti. Hayolekt bu shunchaki oddiy podkast emas. Bu yerda biz chet elda o'qiyotgan qizlarning o'z yo'lidan chiqmagan holda ilmiy yutuqlari, ilm, karyera va qadriyatni birga olib borayotgan, shuningdek ko'pchilik ko'rmaydigan ichki kurashlari, chet el hayoti, qiyinchiliklari bilan yuzlashgan, real taqdirlarni boshdan kechirayotgan qizlar bilan suhbatlashamiz. Hayolekt aynan shunday qizlarning ovozi. Biz bu yerda ota-onalarga ishonch beradigan, jamiyatga to'g'ri taassurot qoldiradigan, o'z qadriyatlari bilan yashayotgan qizlarni namuna sifatida ko'rsatamiz. Hayolekt o'z nomi bilan hayo va intellekt birlashgan nuqta. Bugun bu suhbatimizni shunchaki soft, samimiy, oddiy tarzda o'tkazishni biz niyat qilganmiz. O'ylaymizki, bu podkastimiz barcha uchun foydali bo'ladi degan umiddamiz. Ilk podkast bo'lganligi uchun kamchiliklardan xoli bo'lmasligi mumkin. Bu narsani to'g'ri qabul qilasizlar degan umiddaman. Podkastimizning ilk mehmoni. Assalomu alaykum hammaga. Ismim Xursanoy. Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida o'qiyman. 3-kurs talabasiman. Ayni paytda Janubiy Koreyadagi Chungbuk National University'da bir semestrli xalqaro almashinuv talabasi sifatida o'qiyman. Rahmat. Birinchi biz boshlashimizdan oldin qanaqa qilib bir-birimiz bilan uchrashib qolganmiz, tanishimiz haqida gapirib bermoqchimiz. Birinchi marta qanaqa uchrashdik? O'sha haqida aytib bering. Birinchi hammasi universitetimiz mana shu Chungbuk National Universiteti bilan hamkorlik qilib, keyin exchange uchun o'quvchilarga e'lon bergandi. O'shandan boshlangan, o'shani ko'rib qolganman. Keyin Koreyaga topshirishni doim o'ylab yurganman. Keyin o'ylagandim, balkim bu bitta imkoniyatdir, sinab ko'rsammikan deb. Lekin ota-onamga aytmaganman. Boshida hamma hujjatlarimni tayyorlaganman. O'zi 3 kungina topshirish uchun deadline berilgandi, lekin qo'limdan kelgancha harakat qilib, hamma hujjatlarimni tayyorlab, olib borib topshirganman. Keyin intervyuga ketayotganda uydagilarga aytganman, men Koreyaga o'qishga topshirmoqchiman. Hozir intervyusi bo'lar ekan, borsam maylimi deb. Keyin borsam maylimi demaganman, lekin shunaqa ketyapman deganman. Unchalik muhim narsa sifatida aytmaganman. Yo'q deb qolsalar, o'zimni ham ishonchim mana so'nib qolmasin deb. Keyin hop mayli boraver-chi, javobi chiqsa bilamiz-da deganlar. Keyin hop deb borganman, intervyu qismidan ham topshirib chiqqanman. Keyin lekin baribir har doim o'ylab yurardim, borsammikin, bormasammikin deb. Chunki baribir boshqa davlatga yashash qiyin, hammasi o'ylaganimdek oson bo'lmasligi aniq. Keyin baribir xarajatlar ham bo'ladi, uydagilarni qiynab qo'yishni xohlamaganman. Shunga o'zimda ichki so'roqlar ham juda ham ko'p edi. Ikkinchidan Koreyada meni hech kimim yo'q edi. Uydagilardan ham, bizlarni men bilgan tanishlarimdan ham, qarindoshlarimdan ham hech kim chetda o'qimagan. Hech kim boshqa davlatga o'qish uchun borib, ayniqsa Koreyada hech kim yo'q. Shuning uchun qo'rqqanman o'zim ozgina. Nima qilishni bilmaganman. Intervyu javoblari chiqqandan keyin uydagilarga aytganman. Javobi chiqdi, nima qilasizlar, meni yuborasizlarmi deganman. Keyin ular Koreyada kiming bor sani deganlar. Qo'rqmaysanmi? Qanaqa qilib seni yuboramiz yo'qga? Bilmasak,
ishonchli davlatmi u, anaqa o'qish joyi qanaqa, universitetingga borayotgani bilan ham baribir biz bilolmaymiz-ku deganlar. Xavfsizligingni o'ylaymiz sani ham. Keyin u yoqda yeb ichish, shunaqa ular qanaqa qilasan deganlar. Bilmadim deb hayron bo'lib qolganman-da, o'zim ham nima javob berishni bilmasdan. Keyin o'shanda bitta kanalda sizni kanalingizni e'loni chiqib qolgan. Koreyada o'qiydigan qiz, nima, keyin kirib o'shanga ko'rganman, qiziqib. Qarasam, e'lon berilgan. Onlayn uchrashuv qilmoqchiman degan. Offline. Ha, offline uchrashuv qilmoqchiman deb e'lon bergan ekansiz. Lekin uni sanasi 26-da ekan. Bizda desa o'qish uchun kanikul, qishki kanikul beradi. Yangi yil oldi 18-da ketishga men уже bilet olib qo'yganman 18-ga ketishga. Viloyatimga, Navoiyga ketishga. Keyin sizga yozgandim. Sanasini o'zgartirish ilojisi yo'qmi? Sal avvalroqqa deb. Keyin o'shanda aytgandingiz, yo'q, unaqa qilolmayman. O'zi 25-da qaytaman. Ertasiga uchrashuv qilaman. O'zgartirish iloji yo'q degandingiz. Keyin o'shanda xafa bo'lib qolganim. Agar ko'rishsam zo'r bo'lardi-da, hamma savollarimni so'rab olardim, exchange'ga ketish haqida, Koreyada yashash qanaqa, uydagilarimga ham keyin aytardim o'sha kishidan so'raganlarimni deb o'ylaganman. Keyin ozgincha xafa bo'lib qoldim. Mayli, nasib qilmagan ekan deb keyin uyga ketganman. Borgandan keyin uydagilar bilan gaplashib, unaqa qilib borsam bo'ladimi, yo'qmi, shularni. Lekin unchalik aniq emas edi. Lekin universitetga barib yana chaqirib qolishgan, dars bo'ladi deb, unaqa bo'lib ketdi. Yangi yil oldida shunaqa qiladi-ku o'zi. Shunday. Bir dars bo'ladi deydi, bir bo'lmaydi deydi. Keyin yana qaytib ketishimga to'g'ri kelganda, IELTS ham topshirishimni aytganman uydagilarga. Men IELTS topshirmoqchiman. O'qishim uchun ham kerak, magistraturam uchun ham kerak, exchange'ga ham kerak bo'ladi baribir deganman. U ham tasodiflar bilan 26-ga qolgan bo'lgan faqat imtihon sanasi. Bitta o'sha kunga eng yaqini. Men rejam bo'yicha dekabr oxirida olib berishim kerak imtihonni. Menga qancha uzoq bo'lsa shuncha yaxshi. Imtihon sanasi uzoq bo'lsa shuncha yaxshi. Menga 31-dekabr bo'lsa ham rozi edimda, chunki umuman tayyorlanmaganman. Keyin qarasam oxirgisi 26-da. Keyin o'shanga noiloj registratsiya qilib Toshkentga qaytganman. Keyin sizga yozganman. Yo'q, yozmadim. Kanalda ko'rganman, уже joylar to'ldi deyilganda. Keyin o'rtog'imga o'shanga unga borolmasligimni bilganimdan keyin bitta o'rtog'imga joy zakaz qilgandim. Shunday. To'lovni qilib, men bora olmayman, lekin o'rtog'im boradi. U Toshkentda bo'ladi, o'rtog'im boradi degandim. Juda ham xohlaganman-da, menga kerakli bo'lgan savollarga javob olishdi. Hech bo'lmasa o'zim bora olmasam ham o'rtog'im orqali olishni xohlaganman. Keyin joylar to'lib qolgan. Keyin o'rtog'imga yozganman. Nima qilyapsan, boryapsanmi? Esingdan chiqib qolmasin yana, esingdan chiqmasin borish deganman. Keyin aytganki, yo'q, anaqa tanishlarni ham olib borsa bo'lar ekan. Registratsiya qilib, faqat oldindan aytib qo'yish kerak ekan. Bo'lar ekan yana qo'shimcha odam olib borsa degan. Shunaqa xursand bo'lib ketganmanki, yana joy band qilib, sizga aytib, o'zim ham borganman. O'sha kuni IELTS imtihonim men abetdagisiga olmoqchi bo'lganman o'zi. Lekin abetda joy tugagan bo'lgan. Faqat ertalabkisiga qolgan. IELTSni keyin ertalab topshirib chiqqanman. O'sha ham tasodifiy bo'lganda. Keyin bugun ham mayli bora olmasam kerak desam, uchrashuv payti abetda bo'lgan ekanda. Abetga yozgan ekansiz. 12da bo'lgan uchrashuv. Men 11 nechiladadir imtihondan chiqqanman. Unda ham faqat ertalabga joy qolgan. Shunaqa. Ertalabga imtihonni topshirib, imtihondan chiqqanman. Keyin o'ylaganman, baribir yana ulgurmas ekanman-da. Hozir u kishi yozgan joylarga boraman degunimcha ancha vaqt ketadi deb lokatsiyani ko'rsam, orada bitta metro bekati farq qilar ekan. Imtihon bo'ladigan joy bilan. Imtihondan chiqib, keyin shunda metroga tushib, to'g'ri o'sha siz aytgan joyga borganman. Vaqtiga ish qilib, ozgina kech qolib, ulgurib borganman. Bunaqa shoshib tasodiflar bilan. Ilk uchrashuvimiz o'shanda bo'lgan. Shunaqa. Ozgina ma'lumot berib ketay. Ko'p kishilar balkim bilmasligi mumkin. Meni Telegramda Zuhra Fazliddin nomli bo'lgan kanal yuritaman. O'shanda men O'zbekistonga borishimdan oldin
e'lon berganman, biznes uchrashuvi qilyapman degan. Ya'niki Koreya sari ilk qadam nomli biznes uchrashuvi qilayotgan bo'lganman. O'shanda e'lon bilan bu kishi ko'rganlar e'lonni, o'shandan kelgan. Ya'ni bu uchrashuvda nima bo'lgan? Aynan o'zim ayni paytda Koreyada o'qiyotganligim uchun ko'p qizlarda Koreyada o'qish qanaqa, qo'rqinchli emasmi, Koreya xavfsiz davlatmi degan savollar juda ham ko'p bo'ladi. Aynan mana shu savollarga inson realni o'sha yerga borib o'qib, yashayotgan insonni bilan suhbatlashsa qo'rquvlarini yengishiga qaysidir ma'noda yordam bo'ladi. O'shaning uchun ham aynan shu uchrashuv qilingan va baxtli tasodif bilan bu kishi shu uchrashuvda e'lonini ko'rib kelganlar. Uchrashuv shu qadar chin yurakdan xohlaganlar ekan, uchrashuvga kelishdi. Birinchi qilganlarida o'zim kela olmayman degan, keyin deganlarini qilgan, deganlaridan keyin yana ALS topshirish kerak bo'lgan, ALSdan keyin xullas kunlari, sanalar hammasi shu qadar to'g'ri kelgan, niyatlari to'g'ri bo'lgan. Shuning uchun har doim qizlarga aytaman, niyati to'g'ri insonni Alloh o'zi yo'lini, maqsadini hammasini bir-biriga mos qilib qo'yadi deyman. Shuning uchun qiz bola niyat qilishda hech qachon qo'rqmasligi kerak deb aytaman va bu kishi shu niyatning amaldagi yorqin misoli amalga oshgan. To'g'rimi? Rahmat. Hozir ham biz mana ko'rib turganlaringizdek bu kishi o'sha uchrashuvdan keyin qat'iy qaror qilganlar, Koreyaga kelishdi va amalga oshib, hozir Koreyada keldilar va birga biz bu podkastimizni birgalikda olyapmiz. Kelganingizga qancha bo'ldi Koreyaga? Martni 11-sida kelganman Koreyaga. Bir oydan oshib qoldi, почти 2 oylar qoldi. Shunaqa. Siz tushunishim bo'yicha siz O'zbekistonda qaysi universitetda o'qirdingiz? Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti. Universitetingiz aynan exchange dasturida siz hozir o'qiyotgan universitetingiz bo'lgan, shuning uchun shu yerga topshirib keldingiz, to'g'rimi? O'zi har doim Koreyaga topshirishni xohlaganman, chunki yoshligimdan koreyskiy kinolar ko'rib, Quyosh avlodlari, Vorislar shularni ko'rib Koreyaga borishni juda ham xohlaganman. Boshqa davlatlarni eslolmayman-da, qaysigadir borishni xohlaganimni. Masalan, ko'pchilik Amerika ketaman, Germaniya boraman deydi-ku. Menda hech bunaqa bo'lmagan. Eslasam, yoshligimda ham faqat qaysidir ma'noda Koreya xohishi bo'lganda, bilgan, eng yaxshi bilgan davlatlarimni Koreya bo'lgan. Keyin o'qishda ham e'lonlar bersa, boshqa davlatlarnikiga uncha qiziqib ko'rmaganman. Doim Koreyanikini qidirardim. O'qishga topshirishdan oldin ham uydagilarga aytganman, men Koreyada o'qisam maylimi? Boshidan, birinchi kursdan boshlab deganman. Keyin ular aytishganki, birinchi kurssan, hali yoshsan, eplolmaysan degandilar. Ruxsat bermagandayroq degandilar. Keyin o'zim ham unchalik xohlamaganman, qo'rqqanman. Keyin ham moliyaga o'sha topshirgan yilimiz moliya edi, keyin birlashib ketdi. O'shanga grantga kirganim uchun ham keyin salgina hovurim bosilgan, mayli, bu yoqda grantga o'qiyapman-ku, Koreya ham nasib qilib qolar. Hech bo'lmasa, agar narxoz yoqmasa, bu yoqdagi universitetim yoqmasa, tashlab ketaman. Birinchi kursdan keyin tashlab ketaman-da. Yoki bo'lmasa, hech bo'lmasa exchange qilib bo'lsa ham ketaman men doim. Shunaqa deb aytardim. Bir semestrga bo'lsa ham men borib kelishim kerak. Bo'lmasa men 4 yil bu yoqda qola olmayman. Nima qilib bo'lsa ham chiqib kelishim kerakman derdim. Uydagilarga ham doim aytib yurardim. Men baribir ketaman Koreyaga. Men baribir ketaman, meni yuborasizlar deb. Niyatingizda zarracha bo'lsa ham shubha bo'lganmi? Yo'q. Aniq bilmasdim. Keta olishimni, qanaqa qilib ketishimni, nima qilishimni aniq rejam yo'q edi, lekin doim xohlaganman. Uydagilarga ham birinchi kursda yubormayapsizlar, boshqa safar men ketaman desam, yo'q demaysizlar. Men exchange qilib bo'lsa ham ketaman. Agar uni ham qilolmasam, magistrga ketaman, men yo'q demaysizlar derdimda. Ha, xo'p deb qo'yardilar o'shanda. Ya'niki inson niyat qilganda hech qachon zarracha shubha qilmasdan niyat qilish kerakligini yana bir marta o'zingizning hayotingizda isbotini his qildingiz. Hozir endi buni o'qib yuribman, qanaqangi tasodiflar bilan kelib, o'sha hujjat topshirish jarayonlari ham, boshqasi ham hammasini tavakkaliga boshlaganman. Ko'raychi, o'xshasa o'xshadi deb boshlaganman. Ish qilib o'xshab endi yuribman shu yerda. Rahmat. Biz endi navbatdagi savolimizga o'tamiz. Navbatdagi savolimiz sizningcha ota-onalar nega qizlarni chet elga yuborishga qo'rqishadi? Menimcha o'zlari agar chetga chiqib ko'rmagan bo'lsalar yoki qizlariga nisbatan qanaqa reaksiya bildirishini bilmasalar ham
manimcha uncha ishonolmaydilar-da. Hmm. Farzandlar agar rostdan ham chetga o'qishni xohlasa, harakat qilganini ko'rsatish kerak deb o'ylayman. Ya'niki inson o'sha xohishini qanchalik xohlayotganligini xohlashini harakatlari bilan ko'rsatib Shunaqa, berish kerak. shunaqa Faqatgina xohlayman demasdan divanda yotaversa, u ham bo'lmaydi. Shunchaki Shunaqa. inson harakati bilan buni ko'rsatish kerak. Shunaqa deb o'ylayman. Chunki meni uydagilarimda ham ota-onamda ham bizning oilamizda hech kim men aytdim, chiqmagan chetga o'qishga. Men birinchisiman. Baribir qo'rquv bo'ladi ota-onada, xavfsizligini o'ylaydi birinchi navbatda. Ayniqsa onalar birinchi navbatda xavfsizligini o'ylaydi. Nima qiladi, qayerda turadi, kim bilan turadi, bir qadam uzoqda, nima qilamiz deb xavotir olishadi. Menda universitetim bu yoqda O'zbekistondagi universitetim o'qish xarajatlari bilan yotoqxonani qoplab beradi. Shu uchun ham ancha ko'ngillari xotirjam bo'lgan. O'zi yotoqxona bilan Shu orqali ota-onangizni ishontira oldingiz. Keyin men maktab bitirganimdan keyin ham maktab paytlari ham koreys tilini o'zim o'rganib yurardim. Uyda paytim yozgi kanikulga borsam ham faqat bo'sh bo'lsam koreys tili o'rganib o'tirardim. Nima qilyapsan deb so'rasalar, koreys tili qilyapman deb qo'yardim. Koreys tili kerakmi senga derdilar. Nima qilibdi, yangi til-ku deb qo'yardim o'shanda. Yangi til o'rgansam yoqadi menga deb koreys tilini o'rganib o'tirardim. Hech bo'lmasa qo'shiq eshitib o'shani tarjima qilib ko'rardim. Grammatikasini tushunmasam ham so'zlarni yodlab, shunaqa qilib yurardim. Menimcha doimiy o'zlari ko'rib yurganlari uchun ham keyin yoqdi olmaganlar. Opam orqali eshitib qolganman. Dadamdan so'raganlarda o'zi rostdan ham yubormoqchimisiz? Nimaga biz u yoqda hech kimimiz yo'q-ku dada, yubora olasizmi deganlariga mayli, hech qisi yo'q. Men nima qilib bo'lsa ham yuboraman buni. Keyin o'qishga nisbatan qiziqish so'rib qolishni xohlamayman. O'zi boraman deyaptimi? Demak, eplaydi. Shuncha paytdan beri harakat qilib yuribdi, xohlab, ishonaman, eplay oladi deganlar-da. Toshkentda unchalik o'zim eplab qilib yurmayman. Bir nima bo'lsa, agar больницаga oddiy bir joyim bir nima bo'lib qolsa ham borishga ham yig'lab o'tiraman. Yo bir joyim og'risa, ona bunaqa bo'lyapti, yig'lab shunaqa qilib telefon qilaman. Keyin sen qanaqa qilib o'zingni eplaysan? Yig'lab yuraversang beriladi-da. Shunga keyin opam so'raganda dadam mayli, yuboraveraman deganlar. Xarajatini-chi bilmaymiz-ku ham deganlarda. Qarz olib bo'lsa ham, agar o'zimcha shunaqa ko'p ketsa, qarz olib bo'lsa ham yuboraman, mayli. Men o'zim xohlayman shuni ketishni, mayli, o'qib kelsin. Men o'qishga nisbatan qarshilik qilmayman, o'qiyman desa, yuboraman deganlar. Yana shu yerda bitta savol tug'ilyapti. Masalan, ko'p qizlar ham Koreyaga yoki boshqa davlatga ketaman desa, ota-ona avvalambor o'zi farzandiga nisbatan ishonchi pastroq bo'lgan ota-onalar ham bor. Qo'rqadi, yo'q, ishona olmayman deb. Masalan, ko'pincha menda ota-onam o'zimga ishonganim uchun o'zingga qarab yursang bo'ldi, ishonamiz senga, lekin to'g'ri yo'lda yursang mayli, boraver deyishadi. Shu narsaga qanday qaraysiz? Masalan, siz ham birinchi aslida O'zbekistonda siz bu ishonchni to'laqonli oqlaganingiz uchun ham men o'ylaymanki, chetga bu haqiqatdan ham o'zini eplab yura oladi, chetda ham ishonchimizni shu yerda oqlagan, chetda ham oqlaydi degan narsa bo'lgani uchun shu yerga kelgansiz deb o'ylayman. Siz ham shu fikrga qanday qaraysiz? Shunaqa qo'shilaman. Demak, qiz bola ishonchni avvalambor oqlashi kerak. O'shandan keyin ham ko'p insonlar, ko'p qizlarni ham shunda chetga chiqarishga qo'rqishmaydi deb o'ylayman. Shunaqa. Ishontira olish kerak-da. Bitta narsani niyat qildimi, o'sha niyatiga boshqalarni ham ishontira olish kerak, ko'rsatib berish kerak. Rostdan ham shu yo'lda ketmoqchiligini, rostdan ham shuni xohlashini. Rahmat. Hozir siz o'zingiz aytib o'tdingiz, bu yerda hech qanaqa tanishim yo'q. Birinchi chetga chiqqan qiz qarindoshlardan ham, oilangiz tarixidan ham sizsiz. Yolg'iz holda o'qiy olish siz uchun qanaqa bo'lyapti? Buni endi o'zingiz kelib his qilib ko'rdingiz. Boshqalarga ham masalan hech qanaqa tanishi bo'lmasa, ularga qanaqa maslahat bergan bo'lar? Birinchi o'zi chetga yolg'iz holda kelib o'qiy olarkanmi, davom ettira olarkanmi? Nima deb o'ylaysiz? O'zingizning misolingizda. Mendan kelib chiqsak, menda hech qanaqa deyarli qiyinchilik bo'lgani yo'q. Birinchidan eng qulay tarafi universitetni o'zi yotoqxona bilan ta'minlab qo'ygani. Shu uchun ham men ko'nglim xotirjam anchagina. Keyin kelishda ham men bir o'zim kelganman Koreyaga.
boshida hammamiz birga kelamiz deb o'ylaganmiz. Universitetimizdan 7 kishi kelish kerak edi Chumbuk Nationalga. Lekin mani vizam kechroq chiqib qolgan. Shunga men bir o'zim kelishimga to'g'ri kelgan. Boshida uydagilarga aytganman, menimcha universitetni o'zi olib borib qo'yadi deganman-da. Ha. Aeroportdan kim seni kim olib boradi yoki qanaqa qilib yetib olasan deganlarda, menimcha universitetimiz o'zi olib borib qo'yadi degan. O'zi bilmasdim nima qilishini. Universitetimiz o'zi olib borib qo'ysa kerak-ki, u yoqdan ham kutib oladigan odam bo'ladi, menimcha deganman. Ha, xo'p deb qo'yganlar. Keyin oxirida hamma hujjatlarni qilib, vizaga tayyorlanib, shunaqa qilib, hamma narsa tayyor bo'lgandan keyin bilet olishda aytganmanki, men anaqa bir o'zim ketishimga to'g'ri kelyapti. Boshqalarning vizasi chiqdi. Meniki chiqmadi hali deganman. Xo'p, mayli, boraver deganlar. Shuncha joyga kelding-ku, nima endi u yoqqa borishni eplolmaysanmi deganlar. O'zim hayron bo'lib ketganman. Qanaqasiga bo'ladi? Unda bezat toptilashiga. Onam aytganlar. Onam o'zi xavfsizligimni o'ylab, juda ham ko'p xavotir oladigan onamlarda. Shunga onam doim qanaqa qilib borasan, nima qilib borasan, qo'rqmaysanmi o'zing, bir o'zingmi, shunaqa deb xavotir olib yuradilar-da. Keyin bir o'zim ketaman deganimda, mayli, boraver deganlar. Men hayron bo'lganman. Onam shunaqa deyaptilarmi rostdan? Shu meni o'yimlarida. Shu olammi? Dadam ham bu qarshilik qilmaganlar. Mayli, boraver, shu yoqqa kelding, bu yoqni ham eplaysan-da deganlar. Qo'rqyapsanmi, bormaysanmi deganlar. Yo'q, ketaveraman. Sizlar xo'p desanglar, menga farqi yo'q, men boraveraman deganman. Yo'limni topib olaman, koreys tilini bilaman, yo'limni topib olaman deganman. Bunaqa qilsa qilsa bo'ladi. Demak, agar niyati kuchli inson bemalol hech qanaqa chetda tanishi bo'lmasa ham o'zi kelib noldan shunaqa o'zi to'g'rilaydi. Ha, hammasini xudo o'zi to'g'rilaydi. Yetib borganda ham masalan yo'lda adashib yurganda aeroporti katta ekan, hamma o'zbeklar kelib yordam beraymi, avtobusingga bilet olib berishga yordamlashaymi, qaysi tarafga ketasan deb shunaqa qilib so'rab, universitetimizga borishgacha ham yana bitta o'sha bizlarda o'qiydigan student talabani uchratib qolganmiz aeroportda. O'sha yordamlashib, yotoqxonamiz universiteti katta ekan, adashib qolganman. Yotoqxonani topishgacha yordam berib, shunaqa qilib olib borgan. O'zi to'g'rilaydi xudoni. Ana shu vaqtgacha ana hamma narsani to'g'rilab, yordam berib, masalan, eplab yuribsiz. Muhimi vahimaga tushib qolmaslik. Bemalol xotirjam yurganman o'shanda. Qanaqa qilib ketaman, uni qilib xavotir olmasdan, bo'ladi, shu yoqgacha keldim, bu yoqni ham topib olaman deb xotirjam yurganman. Shu yordam beradigan odamlar ham topilgan. Amallab borganman. Shu yerda bitta narsani aytib o'tib ketay ko'p kishiga. Agar sizlar grant bilan kelsangizlar, masalan, men o'zim JKS granti bilan kelganman. Meni universitetimni o'zi aeroportga borib olib kelgan avtobusga o'sha kuni yotoqxonamgacha kelib joylashtirib, keyin ketgan, tushuntirib. Agar grant bilan kelsangizlar, Koreyada shunaqa o'zingizni, ya'ni JKS granti bilan kelsangiz aynan shunaqa. Kelib sizni aeroportdan olib ketib yotoqxonangizga qo'yib ketadi. Lekin agar o'zingiz mustaqil keladigan bo'lsangiz, o'zingiz aeroportdan boshlab to universitetingiz va yotoqxonangizgacha o'zingiz kelishingiz kerak. Shuning uchun shu narsalarni oldindan bilib, tayyorlanib kelsangizlar bo'ladi. Endi navbatdagi savolga o'tmoqchiman. Navbatdagi savolimiz bu aynan Koreyadagi ta'lim tizimi haqida savol berib ko'rmoqchiman. Mana kelib 2 oydan uzoqroq muddat bilan demak o'qishni boshladingiz. Koreyaga kelib ta'lim tizimida eng katta nima farqni his qildingiz? Eng katta farqi bu yoqda guruh bo'lib kurs tanlanmaydi. Faqat fan tanlanadi. Masalan, o'zimiz universitetda, O'zbekistondagi universitetda bitta guruhimiz yo'nalish bo'yicha guruh qiladida, hamma bir xil fanda o'qiydi. Bitta guruh o'quvchilarni har dars ko'rasiz. Hamma darsda bir xil o'tiradi. Koreyada esa fan tanlanar ekan. O'zingizga mos fanni tanlaysiz. O'sha fanga har kun har xil o'quvchi kiradi. Masalan, bitta fanga boshqa o'quvchilar bilan kirsangiz, ikkinchi fanga boshqa o'quvchilar bilan kirasiz. Keyin hamma kurslari ham har xil. Bitta darsda birinchi kurs ham bor, ikkinchi kurs ham bor, 4-chi, 3-chi hammasi bor. Shunaqa aralash, yoshi ham, hamma narsasi farq qiladi. Keyin o'qitishida kerakli joylarni, asosiy joylarni o'tib beradi. Keyin o'shanga moslab so'raydi ham.
keraksiz ko'p narsa o'tib, keyin undan ham ko'p narsa talab qilmaydi-da. Eng muhimi anaqa og'zaki bu yerda ko'pincha insonlar yoki prezentatsiya bilan ishlanadi Koreyada o'qishda. O'zbekistonda masalan ko'pincha konspekt yozdirish holatlari bor. Bu yerda ham his ko'rdingizmi yoki his qildingizmi? O'zbekistonda to'g'ri konspekt yozdirgani ham ba'zida foyda beradi, lekin bu yoqda ko'proq o'sha o'tayotgan narsani mazmunini tushuntirishga harakat qiladi. Nimaga ishlatilishi, hayotiy voqealarda, hayotiy misollar bilan deyarli hamma fanlari shunaqa osonlashtirilgan. Keyin kerakli oddiy narsalar, oddiy tuyuladi, lekin foydali, kerakli shunaqa qilib o'tilgan. Ba'zilarini bu yoqda 3-kursda kelib o'qiyotgan ba'zi narsalarimni men 1-kursda o'qiganman. O'zim universitetimda. Lekin bu yoqda aytadiki, bilaman bu mavzular qiyin, ozgina, shunga qarab harakat qilinglar. Lekin tushunmasanglar ham men indamayman, faqat o'rganinglar, so'ranglar deb shunaqa qilib turadi. Professor bilan o'qituvchilarning o'rtasidagi munosabatni qay darajada his qildingiz bu yerdagi? Masofa do'st, men har doim aytganman, o'zimni Telegram postlarimda o'qituvchilar do'stdek munosabatda bo'ladi. Sizda chet ellik ekanligingizni bilib turib, ham chetdan kelib yolg'izlikni his qilasan, tushunaman seni. Shuning uchun bu yerda bunaqa his bilan o'qishni o'zi oson emas deydi-da. Shuning uchun kezi kelganda ta'lim vaqtida sizga do'stdek bo'lib bera oladi. Ba'zi vaqtlarida qaysidir ma'noda mehribonchilik ham qiladi. Bu narsani siz ko'proq his qilmasligingiz uchun. Mana shu narsani siz qay darajada his qildingiz? O'qituvchi bilan o'quvchini munosabati qanday ekan Koreyada? Eng muhimi, iloji boricha o'qituvchilar kimnidir yomon ko'rib qolishga harakat qilmaydi. O'zbekistonda ba'zida holatlar bo'ladi. Kimdir yomon ko'rib qolsa, salgina noto'g'ri gapirib qo'ysangiz o'sha o'qituvchiga keyin qiynashni boshlaydi-ku. Qaysidir ma'noda qiyinroq vazifalar berib ko'radi, shunaqa qiladi-ku. Bu yoqda hammasi yaxshi gapirishga harakat qiladi. Dostona bo'lib, biror marta eshitmadim qattiq gapirganini birorta o'quvchiga. Keyin aytadi, sizlar xalqaro o'quvchisizlar, iloji boricha yordam beramiz sizlarga. Qiyin vazifalar bermaymiz, harakat qilamiz. Biz ham osonroq qilishga, osonroq vazifalar berishga, sizlar ham o'shanga yarasha harakat qilinglar, o'shalarni qilib, joy-joyda vaqtida darsga kelib yuringlar deydi. Keyin ba'zida shunaqa holatlar bo'ladi, o'qituvchilarimiz so'rovnomalar o'tkazib so'raydi, Koreyada yashashga qiynalmayapsizlarmi? Qanaqa qiyinchiliklar bo'lyapti? Bizga aytaveringlar, bizga aytinglar, nima muammo bo'lsa deb. Keyin o'zini xalqaro bo'limi bor universitetni. Nima muammoyimiz bo'lsa, borib o'shalarga aytamiz. Bitta odam biriktirilgan. O'sha akaga borib hamma narsani aytaveramiz. Mana bunaqa problema bo'lyapti, karta ocha olmayapmiz, yo bunaqa qila olmayapmiz, qanaqa to'lov qilish bilmayapmiz. Hammasini aytamiz. Erinmasdan javob berib, emailga keyin javobini yozib yuborib, shunaqa qilib turadi. Dekanat, unaqa narsani bilmayman. Faqat xalqaro bo'lim bor, o'sha bilan hal qilaman. Shuni hech kim davomatga kelib, masalan, formang qani yoki bo'lmasa nimaga kecha kelmading, shunaqa qilmaydi. Hamma o'zi uchun o'qir ekan bu yoqda. Keyin cheating qilish. Xalqaro hech kimni kuzatmadim men. Bu yoqda o'ziga ravo ko'rmas ekan. Imtihonlardan ko'zbo'yamachilik qilib o'tishni o'ziga ravo ko'rmas ekan birorta o'quvchi. Qiyin narsa, juda ham qiyin bo'lsa ham o'sha joyini bo'sh qoldirib ketsa ketadi, lekin AIdan, boshqa noladan yoki shpargalkadan foydalanmas ekan. Bunaqa holatlar umuman ko'rmadim. O'qituvchilar ham gapirmaydi ham, aytmaydi ham. Mana shu narsadan foydalanma, bunaqa deb hamma ta'limda ongli yondashadi. Shunaqa. O'zi uchun o'qiydi, keyin vijdonan qiladi. Shunday. Shu yerda bitta ma'lumot aytib o'tay. Bu kishi boshida aytib o'tdilar, bu yerda farq qilar ekan deb, ya'ni Koreyada shunaqa, sizlar fan olasizlar, kredit deydi. Bu yerda o'sha kredit bo'yicha o'qiysizlar, o'sha kreditlaring to'liq ball yopilsa, masalan, sizlar bitirayotgan bo'lasizlar. To'lib borgani sari fanlar to'lgandan keyin, masalan, bitirish ehtimollaring demak oshadi. O'shandan keyin, masalan, diplom ishi bilan yoki qolgan narsalarni talab qiladi. Xullas, fan yopishlaring kerak bu yerda.
Va bu kishi aytayotgan hozir birinchi kurs bilan ham, 4-kurslar bilan ham o'qiyapman deyaptilar. Bu haqiqatdan ham shunaqa. Ya'niki siz har semestrda o'quvchilar almashadi va kim masalan birinchi kurs bilan ham o'qib qolishingiz mumkin. 4-chi. O'sha fanni kim qaysi semestrda o'qishini o'zi tanlaydi. Masalan, bitta semestrda hamma o'quvchi birinchi kurslar to'liq o'sha fanni o'qish kerak degan majburiyat yo'q bu yerda. Hamma o'zi xohlab qaysi semestrda qaysi fanni o'qisa, o'shanga qarab o'qiyverishadi. Shuning uchun ham bu yerda hamma birinchi semestrdagi masalan o'quvchilar bilan ham tushib qolishlari mumkin. Birinchi kursdagi, ya'ni bu yerda sonbiy va hubiy degan tushuncha bor. Hubiylar bu ya'niki birinchi kurslar bo'lishi mumkin. Sonbiy masalan 4-kurs bo'lishi mumkin. Bular agar o'sha fanni o'qimayotgan bo'lsa, o'sha fanni birinchi kurslar bilan ham qayta o'qishi mumkin, birinchi bo'lib. Bu yerda hamma tanlaydi, qachon, qaysi vaqt, qaysi fanni o'qishdi. Shu narsa bor. Bizda esa ozgincha anaqa farq qiladi. Hamma o'quvchi o'sha vaqtda bitta fanni to'liq o'qish kerak. Bu yerda kim qachon qaysi fanni o'qisa, xohlasa o'sha fanni o'qiydi. Shuning uchun ham bu yerda kelganlaringizda hayron bo'lmasliklaringiz kerak. Masalan, 4-kurs bilan ham tushib qolishlaringiz mumkin, 3-kursdagi talaba bilan ham tushib qolishlaringiz mumkin. Shunaqa. Har semestrda o'quvchilar almashadi. Shunaqa. Endi navbatdagi savolimizga o'tamiz. Ayni paytda sizni model tarafdan kim ta'minlayapti? Bu ta'minlash hozirgi holat uchun qanchalik to'g'ri deb bilasiz? Ya'ni siz exchange, ya'ni almashinuv dasturi bilan kelgansiz va model tarafdan albatta kimdir ta'minlab turmasa, sizga qiyin bo'ladi. Shuning uchun kim sizga yordam beryapti? Ayni paytda dadam har doimgidek kelayotganimda bobom moddiy qilganlar, qo'llab-quvvatlab kelayotganimda biletini men olib beraman deganlar bobom. Qimmat bo'lsa ham 8-9 millionlarga oluvdim adashmasam. Bobom o'zlari pensiyalaridan to'liq hammasini bobom olib berganlar. Borsin, mayli o'qisin, men o'zim olib beraman deb. Keyin qolgan xarajatlarimni dadam beradilar hammasini. Dadam, onam pul yuborib turadilar. Men ishlash masalasida o'zi bir semestrga kelganman. Bu yoqda ko'pchilik full time ishga oladi, to'liq stavkaga ishga oladi yoki bo'lmasa yarim stavkaga oladigan bo'lsa ham kamida 6 oy ishlab berish kerak degan talab qo'yadi. Shuning uchun ham menga ish topish sal qiyinroq. Shuning uchun ham unchalik ham harakat qilib ko'rmadim ish topishga. Sizningcha o'zi shu yerda mana kelib o'qish davomida nimani his qildingiz? Masalan, ko'p kishilar baribir siz ishlab ko'rmagan bo'lsangiz ham o'qish, ham ishlab ko'rishga harakat qilib va shunaqa ishlab ham o'qiyotgan inson talabalar ham bor. Bu qanchalik haqiqat yoki real ekan? Ikkalasini birdaniga olib ketish osonmikan? Nima deb o'ylaysiz? Men bir kun ishga chiqib ko'rdim. Uydagilar ham bilishmaydi hali. Bo'lishi mumkin. Bu podkast ko'rganingizda qiziqib ko'rdim. Balki qanaqa bo'lar ekan deb qiziqdim-da, bir kun chiqib ko'rdim ishga. U kosmetika packing qiladigan zavodda ekan. Dastavka uchun tayyorlashadigan. Yo'q, mana kosmetikalarga yorliq yopishtiradi, shunaqa narsalar qiladi ekan. Demak, zavodga chiqasiz. Bizda bo'sh kunimiz bor edi, seshanba kun, o'shanda chiqib ko'rdim. Bo'ladi bemalol, faqat men o'shanda his qildim, menga jismoniy mehnat bilan pul topish emas, ko'proq aqliy mehnat bilan pul topish to'g'ri kelar ekan deb. Chunki qaytib kelganda, ishdan qaytib kelganda juda ham charchab uxlab qoldim. Ertasiga darsga ham keyin zo'rg'a uyg'onib ketdim. Kimlargadir to'g'ri keladi, masalan, unisini ham bunisini ham qilib keta oladi yoki bo'lmasa yarim kun ishlaydi, yarim kun darsga boradi, og'ir bo'lmagan, yengilroq ishlar bilan. Men o'zimdan kelib chiqib aytsam, menga unchalik ham to'g'ri kelmadi. Men xohladimki, o'shanda o'zimga va'da berdim. Men Koreyaga mabodo yana magistrga kelib, agar ham ishlab o'qiyman desam, men o'zimni sohamga oid bo'lgan, keyin ko'proq aqliy mehnat bilan pul topadigan joyda ishlayman dedim. Shunaqa, lekin amallasa bo'ladi bemalol.
Lekin baribir masalan O'zbekistondan turib, hozir shunaqa xayol bilan kelmoqchi bo'lgan qizlar ham bor-da, ularga nima degan maslahat berasiz? Lekin bu yerda masalan ko'plar ingliz tilini biladi-da, ingliz tili bilan Koreyaga kelib bemalol o'zimni eplab ketsam bo'ladi yoki ishlab ketsam bo'ladi degan xayol bilan yurgan qizlar ham bor-da. Ularga siz masalan bir kungina ishladingiz, bu yerda ingliz tili bilan ishlash mumkinmi? Nima deb o'ylaysiz? Men o'zi zavodda ishlagan bo'lsam ham bir kun, lekin o'shanda ham koreys tilini bilasanmi deb so'radi. Birinchi so'ragan narsasi koreys tilini bilasanmi dedi. Koreys tilini bilmasangiz, даже o'shanaqa joyga ham olishi muammo. Bunaqa qaraydi, yo'q, olmaymiz sani deydi. U yoqda ham baribir tushuntirib berish kerak, instruksiya beradi, qanaqa qilishni, narsalarni. O'shanda ham koreys tilini bilish kerak. Agar koreys tilini yaxshi bilsangiz, bemalol yaxshiroq joyda ishlab, kam soat ishlab, ko'p pul topa olsangiz bo'ladi. Ham jismoniy mehnat qilmaydi, og'ir ish qilmaydi. Kundalik hayotda ahamiyatli. Ingliz tili bilan yashash juda qiyin ekan. Men o'zi o'qishga ingliz tili bilan kelganman, lekin koreys tilini ham bilaman o'zimiz. Shu uchun juda ham foydali bo'lyapti bilganim koreys tilini. Universitetni ichida bilishadi ingliz tilini. O'shanda ham hamma emas. Lekin universitetdan tashqariga chiqdingizmi, oddiy ovqat zakaz qilishingizda ham, boshqada ham doimiy koreys tili kerak. Yo'lni topib olishingizda, transportlardan foydalanishda hammasida koreys tili kerak bo'ladi. Ayniqsa telefoningiz ko'chada o'chib qolsa, keyin internet ishlata olmasangiz, Google Translate ishlata olmasangiz, o'shanda koreys tilini bilishingiz juda ham foyda beradi. Demak, siz tushundingizki, aynan sizni yo'nalishingiz ingliz tilida o'qiydigan bo'lsa ham, Koreyada agar to'liq ingliz tilida dars o'tilsa ham bu yerda, lekin u shunchaki kundalik yashashingiz uchun ham koreys tili kerak. Shuning uchun agar ishlamoqchi bo'lsangiz, ishlashingizni ham aynan juda ham kerak. Qayerga borsangiz ham koreys tilini bilasanmi deb so'raydi. Shuning uchun Koreyaga kelishdan oldin meni fakultetim, men o'qiydigan joy, men universitetdan faqat ingliz tilida dars bo'lar ekan degan xayol bilan kelmang. Agar Koreyada haqiqatdan yashab, mazza qilib, vaqt o'tkazib moqchi bo'lsangiz, sizga albatta koreys tili kerak kundalik hayotda. Juda ham suv va havodek zarur. Keyingi savolimiz qolib ketibdi, ya'niki ko'p qizlar uyga ham pul jo'natishga harakat qiladi-da. Bu yerda ishlaydi-da, uyga ham pul jo'natadi, o'zini kontraktini ham to'laydigan qizlar, o'zini kundalik xarajatlarini ham ishlab pul topib, shu bilan qoplaydigan qizlar bor. O'zi aslida qiz bola ishlab uyga pul jo'natishni qanchalik to'g'ri deb bilasiz? Chetda mana yashayapsiz, vaqtincha bo'lsa ham o'zini xarajatini o'zi qoplashini to'liq qilaman, yoqlayman. Masalan, mayli o'zini xarajatini qoplasin, lekin uyga pul yuborishga majbur emas deb o'ylayman. Qiz bola bo'lib turib, uyga pul yuborishga majbur emas. Agar mayli zo'r ishlasa, yaxshi pul topsa, kontraktini o'zi to'lasin. Avvalambor grant bilan kelishga harakat qilish kerak. Mana agar 100% grant bilan ham kela olmasalar ham, shunchaki kontraktda 100% chegirma bo'ladigan tarzda kelsangizlar ham bo'ladi. Yoki agar bu yerda 5likka o'qisangiz, kontraktingizdan yana chegirma bo'ladi. Shu maksimalni o'qishingizdan, kontrakt chegirma bo'lishi uchun harakat qilishlaringiz kerak deb har doim aytaman. Bu narsani shu yerga kelib yana ham his qildingiz o'zingiz. Shunaqa. Agar menda masalan o'qish pulini ham to'lamayman, yotoqxonani ham to'lamayman. Ovqatini ham beramiz degan edi, lekin bularda halol ovqatlar topish qiyin. Oshxonasida ham hammasi halol ovqat emas. Shunda aytgan, agar halol ovqatlar yesa yoki dietada bo'lsa, agar oshxonadan ovqatlanmagani ma'qul degan. Shu uchun biz keyin unga registratsiya qilmaganmiz, podkast qilganmiz. Yo'q, bizga kerak emas, mayli ko'chadan ovqatlanamiz. O'zimiz pulimizga bo'lsa ham ko'chadan ovqatlanamiz, kafeteriyada yemaymiz, mayli. Shart emas bizga to'la berish deganmiz. Shu uchun ovqatlanishga o'zim to'layman, qolganlarini esa universitetda o'zi qoplab beradi. Shu uchun ham men ishlashga ham unaqa harakat qilib ko'rmadim. Ish qidirib, boshqa qilib uncha qilmadim. Uydagilar yuborayotgan pullari yetadi. Keyin menga biror marta ishlayam deb aytmadilar. Demaydilar ham. Ha, mana shu narsa eng og'riqli nuqta. Ko'p qizlarni Koreyada, O'zbekistonda yurgan qizlarda eshitganman. Ota-onasi uyga pul jo'natishni talab qilar ekan, so'rar ekan. Men o'shanda eshitib juda ham hayron qoldim. Qanaqa qilib qiz bola o'zi Koreyada o'zini eplab yurishi, o'zini xarajatlarini, kontragini hammasini o'zi qoplasa, qanaqa qilib yana pul jo'natishni talab qilar ekan ota-ona deb. Mana shu narsani men eshitgandan keyin juda ham xafa bo'lganman va shuni so'rardim.
juda ko'p ota-onalardan iltimos, qizlaringiz chetda o'qiyotgan bo'lsa, o'zini o'zi eplab yurgan eng katta narsa. Unga ishlayapsanmi, pulingni jo'nat degan gaplarni qilingizlar. Iltimos, bu qiz bola uchun chetda juda ham katta bosim, ruhiy bosim. Bu yerda ishlaganda ham masalan, sizga shunchaki pul berib qo'ymaydi. Haqiqatdan qiynalib topadi u pulini. Bu narsani ham o'qib, ham ishlash juda ham og'ir, ayniqsa qiz bolani tanasi ruhi uchun. Shu narsani men ham, siz ham masalan mana endi maslahat beryapsiz. Haqiqatdan ham ota-onalar qiz boladan pul talab qilmaslik kerak. Chetda qancha pul topsa ham. Shunaqa. To'g'ri, ba'zida holatlar bo'ladi, qiyin vaziyatlar. O'shanda 1-2 marta yuborish uchun berishsa bo'ladi, lekin doimiy talab qilmasligini chin yurakdan men shu yerda turib his qilganim uchun, ko'rganim uchun ko'p qizlarni so'rardim bunaqa qilmasliklarini. Mani o'zi xarakterim shunaqa, kimdandir pul so'rashga unchaligini qilmayman. Puling bormi deb so'rasalar, pulim ming pulim qolgan bo'lsa ham, ha bor deyman. Chunki rostdan ham pulim bor. Yo'q emasda o'sha narsa. Beringlar deb so'ramayman-da. Shu uchun ham o'zim ishlasammikin deb o'yladim. Keyin uydagilarga aytdim, ishlasam maylimi deganimda, dadam aytdilarki, "Sen puling yetmayaptimi?" dedilar. Yo'q, bor desam, yoki nima uchun bording dedilar. O'qishga desam, unda o'qi dedilar. O'qishga bordingmi? O'qi, nima qilasan ishla? Puling yetmasa, menga ayt, men senga beraman. Men o'zim senga berib turibman-ku. Yetmayotgan bo'lsa aytaver, qancha bo'lsa ham men berib turaman. Lekin o'qishga bordingmi? O'qigin, ishlaganing kerak emas deganlar. Toshkentda ham ishlashimga uncha ruxsat bermaydilar. Studentmisan? O'qiyapsanmi? Student o'qish kerak. Yaxshi o'qigin. O'sha o'qiganingga yarasha keyin bitirganingdan keyin ham ishlayverasan. Yaxshi o'qisang, o'shanga yarasha yaxshi ish boshlab, o'zingni eplay olasan bemalol. Hozir fikringni chalg'itganingdan ko'ra, ham o'qish, ham ish qilib, ikkalasini ham zo'r qilib keta olmaganingdan ko'ra, hozir kerak paytda muhim narsasiga fokusing qaratib, keyin vaqti kelganda ishlashingni qil deganlarda. Hozir men san o'zim ta'minlayman deb yubordimmi? O'zim beraman. Kerak emas, ishlaman. Xuddi shu narsani menga ham dadam shunaqa derdi. Toshkentda men ham bakalavr vaqti o'qib yurganimda shunaqa degandilar. Nima, senda puling yetmabdimi? Ayt. Nega ishlamaysan degandilar. Keyin bir marta hattoki shunchaki ishlaganimda bilib qolib ham xafa bo'lganlar, keyin o'shandan keyin ishlamay ketganman. Dadam qachon ishlashga ruxsat beradi? O'zingni yo'nalishingda ishlasang bo'ladi dedi. Mayli dedi, agar til bo'yicha tarjimonlik qil xohlasang, dars o'quv markazida ishla, lekin borib jismoniy mehnat qilib, boshqa o'zingni yo'nalishing bo'lmagan boshqa sohaga o'qima, ishlama deydilar. O'shaning uchun men ham qizlarga har doim ota-onalari shunaqa talab qo'yishini xohlardim. Ishlasin qizlar, mayli xohlasa, lekin o'zini yo'nalishida ishlashga ruxsat bersinlar. Boshqa jismoniy mehnat qanaqadir qilishni so'ramasinlar, ham talab ham qilmasin, o'zini sohasiga ketib ishlasinlar. Shu narsani men ham yoqlayman. Keyingi savolimiz: chet elga kelib nima topdingiz va nima yo'qotdingiz? Bu yerga kelib dunyo qarashim kengaydi rostdan ham, anchagina. O'zi menga erkinlik kerak, har doim shu narsaga intilganman. Keyin ko'p do'stlar uchratdim, masalan, har xil davlatdan, hammasi. Men o'zi ekstravertman ham deya olmayman, introvertman ham deya olmayman. Lekin ko'pchilik bilan tez chiqishib ketib, unaqa gaplashib ketmayman-da. Bu yoqqa kelganda o'z-o'zidan bilmadim qanaqa hamma bilan gaplashib, tanishib, shunaqa qilib, hozir hamma davlatlardan tanishlarim bor. Germaniya, Fransiya, Rossiya, Mongoliya, Vyetnam, hammasidan tanishlarim bor. Hammasini taniyman. Yaxshi kelishamiz, ular bilan fikrlar almashamiz. Bizda masalan, biz o'zbeklar boshqacha fikr bildirsak, bitta narsaga nisbatan ular boshqacha fikr bildiradi. O'shanga nisbatan o'ylab ko'rish boshlayman keyin. Balkim bunisi to'g'ridir. Dunyoga boshqacha nazar bilan, boshqa jihatdan qarashni boshladim. Yo'qotganim, menimcha hech narsa yo'qotmadim bu yoqqa kelib. Yo'qotgan narsangiz bo'lmasa, diversiyalanadigan narsangiz ham yo'q, to'g'ri? Faqat uydagilardan ozgina uzoqdaman. Lekin Toshkentda bo'lganimda ham baribir uzoqda bo'lardim. Sog'inch hissi bir xil tushyapti-da endi. Bir xil tushyapti. Chunki Toshkentda ham tez borsam 1-2 oyda, bo'lmasa
eng uzog'i To'roy shunaqa To'royda boramanda. Eng uzog'i To'roy bo'lgan. Hozir ham masalan To'roy qolaman bu yoqda. Shunga shuni olib qarasak, uydagilar bilan ham unchalik emas. Toshkentda qanaqa bo'lsam, shunaqa his qilyapman. Qaytanga ko'proq yaqinroqda tuyulyapti. Chunki bu yoqda ko'proq gaplashib turamiz ular bilan. Ko'proq anaqa rasmlar yuborib, videolar qilib. Ota-ona qadrini yana ham ko'proq chuqurroq shu yerda his qilyapsiz, to'g'rimi baribir? Hamma muammoyimni men ayta olmayman. Shu jihatlari bor. Xohlagan paytimda telefon qilib tusha olmayman. Ba'zida farqi bor, 4 soat Koreya, O'zbekiston. Shunaqa 4 soat farq qiladi. U mayli, lekin O'zbekistonda bo'lsak, oddiy telefon qilib gaplasha olasiz. Telefonlar yonlarida bo'lsa gaplasha olasiz. Bu yoqda onlayn turish kerak. Shunday. Ikki taraf ham onlayn turmasa gaplashish qiyin. Shunaqa shu jihatlari bor. Lekin afsuslanmayman kelganimga. Kimlardir qiynalyapman deydi, uyini sog'inib yig'laydi. Balkim ruhan shu narsani bilib turib kelganim uchun unchalik o'zgarish sezmayotgandirman. Hamma narsaga pozitiv qarashni boshladim. O'zim shu narsani xohlaganman. Nimaga endi nolishim kerak deb. Qancha qiyin vaziyatlarga ham to'g'ri kelib qoldik. Yo'limizga qatib qo'yib, yeyishga narsa topolmay. Shunaqa qiynalib yurgan paytlarimiz bo'ldi. Ba'zi joylarda koreyslardan bir nimani tushunmasdan gap eshitib. Faqat Koreya bo'lsa anaqa ko'plar o'ylaydiki, orzular mamlakati Istanbul yoki Ertaynamo shaharcha deb o'ylaydi. Unaqa emas. Bu yerda ham haqiqiy hayotni ta'mini his qiladigan dunyo, davlat. Shuning uchun maslahat berarsiz, ya'ni kelayotganda ham ruhan, ham jismonan tayyor bo'lib kelish kerak. Hammasiga tayyor bo'lib kelish kerak deb o'ylayman. Menda shu uchun ham qiynalmayman. Menimcha kelgan o'zbeklarning orasida deyarli bitta yoki ikki kishi faqat Koreyaga qiziqadi, Koreyaga kelishga, Koreya haqida biladi, oz-moz narsalarni. Qolganlari uncha bilmaydi, qiziqmagan, tavakkaliga topshirib ko'rgan. Ularga nisbatan biza kamroq qiynalyapmiz deb o'ylayman. Endi hammaga har xil, lekin ba'zida ularni yig'laganini ham ko'raman yoki nimanidir tushunmay qolsa xafa bo'lib qoladi. Qo'yaver, nimaga unaqa qilasan? Bu o'zi shunaqa. Bu O'zbekistonda emasmiz-ku. Nimaga xafa bo'lyapsan deb shunaqa holatlar bo'ladi. Hammasiga tayyor bo'lib kelish kerak. Shunaqa. Rahmat. Keyingi savolimiz, sizning qadriyatingiz nima va uni qanday qilib haligacha saqlashda davom etyapsiz? Qadriyat nima siz uchun? Qanaqa qadriyatlaringiz bor hayotda? Men eng asosiy qadriyatim o'zi erkinlik. Ishonch bilan erkinlik. Chunki ikkalasi birga bo'lmasa agar, ishonch bo'lmasa erkinlikka erishib bo'lmaydi deb o'ylayman. Erkinlikni xohlaganim uchun ham men uydagilarimga ishonch yetkazib berishga harakat qilaman. Shu yoqda kelib, men o'zim har doim xohlaganman boshqa davlatga chiqib hamma joy ko'rishdi. U yoqqa boraman, bu yoqqa boraman, hamma iloji bo'lsa hamma davlat o'qib ko'rish xohlayman. O'sha yerda yashab, o'qib ko'rish, faqat sayohat qilishdi emas, o'sha yerni hayot tarzini tushunib, yashab ko'rib, o'zimda sinab ko'rish xohlayman. Lekin bu narsa uchun albatta ikkinchi tarafdan ishonch kerak. Shu uchun ham maksimalni harakat qilaman. O'qish uchun keldimmi, shu maqsadda keldimmi, boshqa narsaga chalg'imaslikka. Kimlardir chalg'ib ketadi, o'qishini tashlab ketadi, yoki pul topaman deb o'qish qolib ketadi. Shunaqa holatlar bo'lmasligi uchun harakat qilaman. O'qish uchun keldimmi, o'qib, keyin o'zim xohlagan erkinlikka erishishga. Rahmat. Mana shu uchun ham deb o'ylayman, balkim kelib bo'sh vaqtlarimda maza qilib aylanyapman hamma joylarni. O'zi 6 oyga kelganman. Shu uchun iloji boricha hamma joyni ko'rib ketishga harakat qilaman. To'g'ri. Men ham qo'shilaman. Inson erkinlik deganda sog'lom erkinlikda bo'lgani yaxshi. Shunda o'zini ko'proq kashf qiladi, ko'proq ocha oladi. Keyingi savolimiz aynan ko'p kishilarni og'riqli bo'lgan savollaridan, ya'ni ko'p ota-onalarga og'riq beradigan bu savollarga javob bo'ladigan, men o'ylayman, savol. Savolimiz, ya'niki ba'zi qizlar
chet elga kelib o'zgarib ketadi. Bu ko'proq muhit ta'sirimi yoki tarbiya natijasimi deb o'ylaysiz? Menimcha ko'proq tarbiya. Keyin o'zini maqsadi. Hmm. Agar maqsadini aniq qo'ymagan bo'lsa, unda ham muhit ta'siri kuchli bo'ladi. Muhit hammaga ham ta'sir qiladi, baribir muhit hamma joyda bor, har xil muhitlar. Lekin uni o'zingizga singdira olishingiz yoki singdirmasligingiz birinchi navbatda sizni maqsadingizga, ikkinchi navbatda siz olgan tarbiyangizga bog'liq deb o'ylayman. Bizda ham hozir masalan boshqa narsalar bilan shug'ullanib ketish uchun atrof to'la. Ham Koreya bu yerga juda ham oson, chunki Koreyada dinsizlar juda ham ko'p. Dinsizlar juda ham musulmon davlat emas. Hamma yo'lingizda tarqatmalar tarqatib yurishadi. Bizaga qo'shildi. Shunaqalar. Bizda ham shunaqa holatlar bor, xohlasak. Har qadamda klublar, nimalar. Lekin odam o'zini maqsadi bo'yicha harakat qilsa, o'zini xohishlari bo'yicha menimcha shu yetadi. O'ziga ishonib, o'zini to'g'ri yo'lga solib tursa, muhit unchalik ta'sir qilmaydi. Yaxshi ma'noda ta'sir qilishi mumkin, agar o'zi o'sha narsani faqat yaxshi jihatlarni qabul qilsa. Odam miyasida filtr bo'lishi kerak. Nimani qabul qilishni, nimani qilmasligini bilish kerak. Shunday. Doim qizlar sizlarga aytadigan gapni aytdilar. Inson hamma narsaga ergashib ketmasdan bu narsani birinchi filtr qilib, keyin o'ziga singdirish kerak. Hammani dunyosi fikrlash har xil, lekin bu degani hammani ketidan ergashib ketavermaslik kerak. Shunchaki o'zingizga qanchalik bu to'g'ri, o'zingizning qadriyatingizga mosmi, yo'qmi, shu narsani aniqlab, bu qanchalik masalan iymoningizga to'g'ri keladi. Shu narsani his qilib keyin ergashishni maslahat beraman. Kimdandir nimadirda o'rganayotgan, olayotganda ham bu narsaga to'g'ri yondashishda doim men sizlarga aytganman. Bu kishi ham aynan shu narsani aytib o'tyaptilar. Yana bitta eng muhim savolimiz, chet elda hayo saqlash qanchalik qiyin? Qiyin emas deb o'ylayman. Musulmon emas davlatdasiz ayni paytda Koreyada. Agar o'ziga to'g'ri deb bilsa, o'zini to'g'ri yo'lda solib tursa agar, menimcha qiyin emas. Chunki bu yoqda hech kim majburlamaydi nimadir qilishga. O'zingizga to'g'ri bo'lsangiz, bemalol yuraverasiz. Hech kim sizni boshqa yo'lga majburlab olib ham ketmaydi. Keyin xullas shunaqa narsada siz o'zingizga xo'jayinsiz, o'zingizni yo'ldan uradigan ham, o'zingizni to'g'ri yo'lga soladigan ham o'zingiz chet davlatda. Shuning uchun shu jihatdan olib qarasak, unchalik qiyin emas deb o'ylayman. Odam o'zi xohlasa. Hayo saqlash deganda, ya'niki insonni iymoni qanchalik kuchli bo'lishi, keyin qadriyatiga ham qattiq turishi, bergan o'zini va'da, so'zlari, maqsadlariga mana shu narsalarning hammasi yig'ilib, insonni demak o'zi hayo saqlash qayerda bo'lsa ham qiyin narsa emas. Shu narsani ko'p qizlarga aytgan bo'lardim. Siz aynan musulmon davlatga borasizmi, boshqa davlatga borasizmi? Shunchaki inson o'zini tanlovini to'g'ri qo'yib berish kerak deb o'ylayman. Tanlovingizga qanchalik sodiq qolib, shu bo'yicha ketsangiz, sizni hech kim qo'lingizdan tortqilab qayergadir olib ketmaydi. Ayniqsa chet elda, chunki bu yoqda hech kimga ishi yo'q, buni olib qarasa. Shuning uchun ham o'zingiz to'g'ri yo'lga soladigan ham, o'zingiz yo'ldan adashtiradigan ham o'zingiz bo'lasiz. Shunaqa o'zingiz bilan o'zingizni suhbatingizni shuning uchun kuchli qiling. O'zingizga bergan va'dangizda kuchli turishga harakat qiling. Keyingi savolimiz, otalar qizlarini qaysi ruhda tarbiyalash kerak deb o'ylaysiz? Ishonch. Men o'zimdan kelib chiqsam shunaqa. Agar ishonmaganlarda yubormasdilar. Keyin bizning oilada men dadam bilan do'stona suhbatlashaman. Kimlardir nimadir ayta olmaydi, dadasiga aytishga oddiy bitta narsani olmoqchi bo'lsa ham onasi orqali aytadi. Menda unaqa to'g'ridan to'g'ri aytaveraman. Nimadir xohlaymanmi? Dadam o'zlariga aytaveraman. Keyin hazillashib ham gaplashamiz, unaqa uzoq masofa his qilmayman dadam bilan. Shu uchun ham xohishlarimni, istaklarimni bemalol ayta olaman. Dadam ham to'g'ri tushunadilar, Xudoga shukr. Shu o'zimdan kelib chiqsam, menga kimdir nimadir qil deb aytmasa, men o'sha narsani qilish kerakligini o'zim ham his qila olaman. Lekin to'g'ri narsa bo'lsa ham, kimdir menga
qilgin, mana shunaqa qil desa agar, menga o'sha narsa qilgim kelmaydi keyin. Uydagilar ham Bosim biror ostida. marta chegara qo'ymaganlar menga. Biror joy boraman desam, masalan, Toshkentda yurgan paytim ham mana shunaqa o'rtoqlarimni aylangani ketaman desam ham, bormaysan demaydilar biror marta. Biladilarki, o'zimga ravo, xullas, yomon narsani o'zimga ravo ko'rmasligimni biladilar. Shuning uchun ham yo'q demaydilar. Men ham keyin ruxsat olishni unchalik yoqtirmayman. Shuning uchun ko'pincha telefon qilaman-da, men bu joyga ketyapman deyman. Keyin oxirida mayliman deb qo'yib qo'yaman. Keyin baribir so'raydilar, qanaqa joy, unaqami deb, lekin biror marta yo'q bormaysan deganlarni eshitmadim. Ya'niki mehr berib oilada qiz bolaga o'stirish kerak. Ishonch bilan, lekin ishonch berganga yarasha o'shanga yarasha harakat ham qilish kerak-da. Ota-ona ishonib qo'ysa-yu, lekin bunga o'shanga teskari ish qilsa, baribir yo'qotadi ishonchini. Shunday. Men uydagilar yolg'on gapira olmayman masalan. Nimadir so'rasalar, o'sha narsani agar so'ramasalar o'sha narsani aytmasdan o'tib ketishim mumkin, lekin so'rab qolsalar, rostini aytaman, yolg'on aytolmayman. Qanchalik yomon bo'lsa ham, rostini aytmasdan o'tib keta olmayman. O'sha narsani boshqa birovdan eshitgandan ko'ra o'zingizdan eshitib, o'shani haqiqatdan pushaymon ekanligingizni bildirib, qo'rqsangiz ham shu narsani birinchi ota-onaga aytish kerak aslida. Shunaqa deb o'ylayman. Yashirish kerak emas. Agar aytiladigan narsa bo'lsa, bemalol aytirish kerak. Ota-ona hech qachon noto'g'ri tushunmaydi menimcha. Doim farzand tarafda bo'ladi. Hech qachon yomonlik ravo ko'rmaydi. Shunday. Shu yerda yana bitta narsani qo'shimcha qilmoqchi edim. Xuddi meni ota-onam, dadam ham shunaqalar. Dadam aytadigan doim narsalar, masalan, men ham har doim shunaqa erkinlikni yaxshi ko'radigan qizman va o'zim ham nimaiki so'rasam, dadamni oldidan o'taman va gaplashishga kelganda ayam yoki kimdirlar orqali gaplashmayman. To'g'ridan-to'g'ri dadam bilan o'zim suhbat qilaman va dadamga gapirish uchun menda qo'rquv yo'q. Shuning uchun aytaman qizlarga, boshqa ota-onalarga ham istardim. Qiz bola bilan ota-ona o'rtasida qo'rquv bilan o'stirish kerak emas. Ularning chegarasi bo'lish kerak. Tarbiya jihatdan qaysidir ma'noda, qaysidir holatlarda chegara bo'lish kerak, lekin boshqa vaqtda doimo qiz bola va ota do'stona, chegarasiz, bemalol qo'rquvsiz gaplasha olish kerak deb hisoblayman. Shaxsan dadam ham menga shu hisni berganlar. Shuning uchun ham shunaqa his bilan o'sgan qiz ham o'ylayman, qanaqadir hayotda nimadirda qanaqadir noto'g'ri yo'llarga kirib ketishi ham qiyin bo'ladi deb o'ylayman. Chunki u mehrni chetdan izlamaydi. Mehrni uyda ota-onasidan, yaqin insonlardan topsa, kimnidir shunchaki shirin so'ziga o'chib ketmaydi. Shuning uchun mehr bilan qalbda shu iymonni ruhida ko'proq singdirib o'stirish kerak deb o'ylayman qiz bolani. Shuning uchun shunaqa ruhda o'stirishlarini ko'p ota-onalardan so'ragan bo'lardim qiz bolani. Siz ham bu fikrimni juda ham chiroyli tasdiqlaverdingiz. Rahmat. Keyingi savolimiz, siz ham yaxshi ko'radigan K-pop guruhlari bormi? Bor. Kimga qiziqasiz? BTS qo'shiqlari yoqadi. Koreyaga kelishni xohlab yurganman har safar aytganimdek. Keyin universitetga kirganimdan keyin, o'zimiz universitetga kirgandan keyin koreys tiliga ko'proq vaqt ajratishni boshladim. Maktab payti endi abituriyent biza asosiy fanlarimizni ko'proq o'qishimiz kerak. Shuning uchun uncha qilmasdim, lekin boshqa davlatga ketaman, Koreyaga o'qiyman degan opalar bor edi. O'shalardan tanirdik. Ular ham o'rganardi koreys tili. O'sha orqali keyin koreyscha qo'shiq eshitib ko'rib, qo'shiqlari yoqib qolgan. Keyin boya aytgandek qo'shiq tarjima qilib ko'rardim. Koreys tili o'rganayotganda. Mustaqil o'zingiz o'rganayotgan. Mustaqil o'rganayotgan paytimda, keyin ko'proq bu bilan universitet payti shug'ullanganman. O'shanda koreyscha qo'shiqlarni tarjima qilib ko'rardim. Endi baribir koreyscha qo'shiq kerak. Keyin BTSdan eshitib ko'rganman, yoqqan qo'shiqlari, ma'nolari ham chiroyli, to'g'ri, hammasini chiroyli tarjima qila olmasdim, lekin hech bo'lmaganda yangi so'zlarni tarjima qilishga harakat qilib o'rganardim. Keyin bir ikkita ko'rsatuvlari bo'lsa, o'shalarni ko'rib, eshitib, tushunishga harakat qilardim. Shuning uchun menimcha hamma talaffuzing chiroyli ekan deydi koreyschada. Balkim real koreys tilini ko'proq eshitganim uchunmi, bilmadim. Shu jihatdan BTS yordam bergan menga ko'proq
koreys tilimni yaxshilashga. BTSni yaxshi ko'rish kerak, lekin to'g'ri foydalanish kerak. To'g'ri shunaqa maslahat berasiz? Mana masalan konsertiga borishni xohlayman, lekin unaqa harakat qilganim yo'q. Xohlayman, lekin unaqa harakat Siz qilib insonni o'zini emas, ulardan oladigan foydasini yaxshi ko'rishga harakat qilgansiz. Ko'plar masalan o'sha BTSni insonlarini yaxshi ko'rib qoladi, ko'p qizlar. yo'q, insonlari ham yoqadi. Ular ham yaxshi, masalan, ko'rishni xohlayman, ular bilan ham shunaqa yozgan qo'shiqlaridan ham bilsa bo'ladi, fikrlashini, qanaqa dunyoga qanaqa qarashi, shunaqalarni ko'rishni ham xohlayman, lekin asl maqsadim emas bu yoqqa kelganimdan. Lekin xohlayman men ham ko'rishib. Lekin insonni o'ziga baribir muxlismasiz. Juda ham qanaqa muxlismasiz demoqchiman. Bir xil o'lib qoladi-yu. Juda ham ko'rmasa hayotda shu orzusi amalga oshmasa o'zini xafa his qiladigan bo'ladi. Sizda qanaqa? Real ham qarash kerak-da, ozgina. Yo'q, baribir o'zi amalga yo'q, bu ham orzu ham nima desam ekan? Uchratib qolish ehtimoli baribir kamda. Mana qizlar o'ylaydi, Koreyaga boraman, oldimdan chiqib qoladi, ko'rib qolaman, shunaqa deb o'ylaydi-ku. Vaziyatga real qarash kerak-da. Kelgan bilan ham baribir siz Koreyaga keldingizda, darrov ular bilan ko'rishib ketib, uchrashib qolmaysiz. Balkim konsertiga chiqsangiz, nima deydi, yaqin joyga, shunaqangi uchrashadigan joyga tushib qolishingiz mumkin-ku. Unga qanchalik ishonasiz? Men lekin konsertiga bilet olishga harakat qilib ko'rmadim-da. Siz unchalik o'ta ketgan muxlis. Yo'q, bilet olish qiyinroq. Baribir ko'pchilik borishni xohlaydi, shuning uchun harakat qilaman. Lekin qimmat. Men 2 million, 3 million yoki даже undan ham qimmatroqqa biletini olgandan ko'ra, o'sha konsertini ko'rmoqchi bo'lsam, onlayn ko'rib olaman. Siz ko'proq sayohatga menimcha sarflashni sayohatga sarflashni xohlayman. Ayni paytda menga konsertiga borib tushish unchalik ham qulay emas. Balkim nasib qilar agar masalan o'zim moliyaviy mustaqil bo'lganimda, balkim bemalol ularni boshqa birorta eventlar deydi-ku, nimadirlar tashkil qilsa, balkim o'shalarga bemalol bora olarman. Lekin ayni paytda real qarash kerak ozgina. Sal imkonsizroq. Lekin o'lib qolib unaqa qilish kerak emas. Chegaradan chiqib ketgan odam emassiz, shunaqa. Koreyaga boraman, ularni ko'rib qolaman deb keyin yoki kelgandan keyin ko'ra olmasa agar yig'lab, siqilib yurib. Sizlar maqsadlaringizni faqat K-popga, kimdir BTS yoki EXOga bog'lab qo'ymanglar. Unaqa emas. Darrov ko'rib qolmaysizlar ularni. No, agar o'qib yaxshi moliyaviy mustaqil bo'lsalar, shu orzularingni yetishlari mumkin, lekin hayot faqat ulardan iborat emas. Ko'p kishilar, ko'p qizlar eng katta hayotidagi orzusi sifatida ko'rib yuboradi. Bu narsani shaxsan o'zim unchalik oqlamayman. Menda ham bor. Orzular ro'yxatimda muxlis bo'lish kerak degan menda fikr yo'q. Konsertiga borish, ko'rishish, meni ham ularımda ro'yxatimda bor, lekin ayni paytdagi meni asl priority deydi-ku, o'shanisi emas unchalik, ko'p emas. Tushunarli. Navbatdagi savolimiz, o'z sohangizda davom etasizmi yoki sohangizni kelajakda balkim magistraturada o'qimoqchisiz, magistraturada o'zgartirasizmi yo'nalishini? Qanaqa qilasiz? Meni yo'nalishim hozir iqtisodiyot. Shunga oidroq yo'nalishda ketaman baribir. Balkim san'atga o'tib ketib qolishim mumkin. Rasm chizish yoqadi chunki yoshligimdan, rassomchilik, dizayn, moda shu ham yoqadi. Lekin unchalik ham bilmadim. Balkim u yo'nalishga o'zgartiramanmi, yo'qmi? Chunki iqtisod yo'nalishi bo'yicha shuncha joyga keldim. Shu yo'nalishda davom etmoqchiman. Magistraturamni ham shunga oid yo'nalishda qilaman, xudo xolasa. Tushunarli. Balkim hobbi sifatida qilaman, agar moliyaviy zo'r bo'lib ketib, keyin balkim atelye yoki moda bir nima shunga o'xshash narsani biznes sifatida ocharman. O'zimning yo'nalishim bilan qiziqishlarimni birlashtirgan holda qilishim mumkin. Lekin baribir iqtisod yo'nalishida ketaman katta ehtimol bilan. Tushunarli. O'zingizni yana 5 yildan keyin qanaqa tasavvur qilasiz? 5 yildan keyin qaysidir davlatda diplom ishi yozayotganimni. Diplom ishi? Menga ko'proq ta'lim yo'nalishi ham yoqadi. Chunki bitta boshlagan ishim, men tez har xil narsalarga qiziqaman. Shuning uchun menga ko'proq
turmush o'rtog'im moliyaviy jihatdan ta'minlab tursin. Men esa faqat o'qishni shu yo'nalishda, iqtisod yo'nalishida o'qish xohlayman. Balkim shu yo'nalishim bo'yicha ishlarman ham. Lekin ko'proq maqsadim shu yo'nalish bo'yicha ilmiy izlanib, keyin universitetda dars berish. Universitet, to'g'ri. Yaxshi maqsadlardan. Agar ko'pchilik qiyin deydi-da, iqtisod yo'nalishida ishlashdi, to'g'ri? Bankda kun bo'yi ishlanadi, shunaqa shu jihatlarni o'ylab, nechadir yil ishlab ko'rib, baribir tajriba qilib ko'rmasa, o'qitish ham qiyin bo'ladi-ku. Shunday. Shuning uchun qanchadir vaqt sinab ko'rib, hammasida keyin faqat o'qish yo'lida ketmoqchiman. Bundan keyin magistrdan keyin doktorantura, shunaqa qilib, keyin universitetda dars berib. Tushunarli. Endi vaqt ko'rsatadi. Shunday nasib. Eng qulay yo'l hozircha shu. Menimcha. Lekin faqat O'zbekistonda qolib ketishni xohlayman, to'g'risi. Dunyo ko'rishdi, ko'p joylarda xalqaro ta'limni ko'proq olishda. Ta'lim qiziq bo'lgan doimaga. Travel qilish ham yoqadi, lekin travel qilsangiz, o'zingizni pulingizga borib kelasiz-ku. Keyin ko'p yo'qotib qo'ysangiz, yuringiz og'riydi. To'g'ri, pulingizga arziydi. Lekin men xohlayman, hamma davlat men uchun kompensatsiya qilib bersin. Ta'minlab bersin. Shuning uchun hamma davlatda men grant yutib, o'sha davlatning puli hisobiga yashash xohlayman. O'zbekistonda bo'yicha nazorat qilyaptilar. O'zbekistonda ham shunaqa, yo'qda. O'zbekistonda grantda o'qiyman, to'laveradi, stipendiya ham beradi. Koreyada ham hozir o'qish pulimni ham, yashash pulimni ham qoplab beradi. Men faqat yeb-ichishimga, aylanishimga sarflayman. Ham o'z xohishimga ko'ra ham o'qiyapman. O'qish tizimini ham ko'raman. Aylanyapman ham, travel ham qilyapman. Boshqa jihatdan xavotirlarim yo'q. Yashash joyi, moddiy tomondan eng muhimi xavotiringiz unchalik yo'q. Unchalik emas. Boshqa davlatlarga borganda ham shunaqa bo'lish xohlayman. Masalan, nimalar bo'ladi-ku, nima deydi, sammitlar, mitinglar, shunaqalar bo'ladi. Konferensiyalar, keyin xizmat safarlari deydi. Shunaqalar bo'yicha borishni xohlayman ko'proq. Tushunarli. O'sha davlatga kerakli inson bo'lib borishni xohlayman. Oddiy bitta O'zbekistonni vakili bo'lib, O'zbekistonni nomidan o'sha davlatga kerakli odam sifatida borishni xohlayman. Allohim sizni niyatingizga eng xayrli vaqtda xayrli qilib yetkazsin. Navbatdagi eng oxirgi savolimiz, siz kelmoqchi bo'lgan insonlarga qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? O'zbekistondan Koreyaga o'qishga kelmoqchi bo'lgan qizlarga. Birinchi navbatda tilni yaxshi o'rganib kelish kerak. Qaysi davlatga borishdan qat'iy nazar. Bitta Koreyaga emas, boshqa davlatga bormoqchi bo'lsam, yaxshi yashamoqchiman, qiynalmoqchi emasman. Albatta tilni o'rganish kerak. Tilni o'rganib kelish kerak. Ikkinchidan, ota-onasi ruxsat bermaydiganlarga iloji boricha harakat qilayotganini ko'rsata olish kerak. Ishonchli odam ekanligini isbotlab, o'sha maqsadi yo'nalishida ketishini ko'rsata olib, keyin qilayotgan harakatlarini ko'rish kerak. Faqat boraman, men borgim kelyapti, men ketaman, konsertga qatnashaman, men ko'rgim kelyapti emas, amaliy ko'rsatish kerak. O'qib, izlanib. Ko'p ota-onalar o'qish bo'yicha yo'q demaydi menimcha. To'g'ri, qarshilik qiladiganlar ham bor. Endi hamma oilasidagi muhit har xil, lekin iloji boricha ko'rsatib berish kerak. Ya'niki qiz bola chetda o'qishi bu qo'rqinchli narsa emas. Qo'rqinchli emas. Hammaga ham ishonib ketavermaslik kerak. Chet davlatda qiyin, lekin o'ziga to'g'ri bo'lib yursa, nima kerakligini, nima kerak emasligini o'ziga belgilab olsa, qiyin emas. Problemalar chiqib qolsa ham universitetda o'zi bilan gaplashib, universitetdagi odamlarga aytsa ham yordam beradi hammasi. Ish topmoqchi bo'lsa ham universitet ish topib beradi. O'sha sohasida zo'r bo'lsin, koreys tilini zo'r bo'lsin, universitetda o'zi ish topib beradi. Shunaqa. Qiyin emas. U ko'chaga chiqib, ko'chada qilib, ko'chama-ko'cha ish topib yoki boshqa narsa qilib, qiynalib yurishi kerak emas. Va shu narsani men aytmoqchi edim. Ya'niki, agar ko'p qizlarda shunchaki hozir Koreyaga borib olsam bo'ldi degan fikr bilan ham Koreyaga borib olishda tezroq kelib olish yo'lini qidirmasdan
kelishdan avval ular qanchalik moddiy tomondan to'laqonli mustaqil bo'lib kelishligini birinchi O'zbekistonda ta'minlab, keyin kelishlarini ham men ham xohlagan bo'lardim. Chunki chetda haqiqatdan ham talaba bo'lib, ham moddiy tomondan fikr bilan o'qish qiyin. Shunaqa qayerda bo'lsa ham moddiy jihatdan ta'minlangan bo'lishi juda ham muhim ekan. Hozir o'zim ham kelib his qildim. Yetarlicha pulingiz bor bo'lsa, hech ham qiyin emas yashash. Keyin maqsadingiz to'g'ri bo'lsa va yetarlicha pulingiz bor bo'lsa, umuman qiyin emas. Koreya qizlar uchun xavfsiz davlatmikan? Xavfsiz. Masalan, hijoblilarga yaxshimi yo'qmi deydi. Bizning universitetda ham hijoblilar bor. Men ularni boshqacha ko'z bilan qaramayman. Boshqalar ham ularga boshqacha ko'z bilan qaramaydi. Professorlar ham hech qachon ularga nisbatan yaxshi munosabatda bo'lsa bo'ladi, lekin yomonini ko'rmadim hali. Shuning uchun darrov kelib olish emas. Avvalambor kelishdan avval hech bo'lmaganda kontrakt to'laqonli sizlarga chegirma bo'ladigan holatda kelishga harakat qilinglar yoki aslida grant bilan kelsanglar yana ham nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Shu narsalarni men juda ham xohlayman. O'zbekistonda qizlar birdan kelib olish uchun harakat qilmasin. Mayli, O'zbekistonda qancha vaqt yo'qotsangiz ham o'sha yerda yo'qoting. Bu yerga kelib, voy endi nima qilaman, qanaqa yashayman degan qo'rquvdan ko'ra bu ancha yaxshi. Shu narsani o'ylab harakat qilib kelishlaringizni maslahat beraman. Shunday qilib, bizning bugungi podkastimizning ilk soni ham tugadi. Sizga kattakon rahmat. Ishtirok uchun, shuncha savollarga javob berganingizdan ishonamanki, biz ko'p kishi uchun muammo bo'layotgan savollarni javobini realniy Koreyaga kelib o'qiyotgan insondan intervyu olish orqali javob bera oldik degan umiddaman.